Mamlakatimizda aholini uy-joy bilan ta'minlash va tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida e'tibor qaratilyapti. Zero, ana shu asnoda kambag'allikni qisqartirish eng ezgu maqsaddir. Xususan, Sirdaryo viloyatidagi 2-sektor hududi, Sayxunobod tumanidagi Guliston suv iste'molchilar uyushmasida joylashgan sobiq xo'jalik binosi tuman hokimligi balansiga olinib, homiylar yordamida ta'mirlandi. Natijada 20 nafar ayollar daftarda ro'yxatda turuvchi uysiz ayollar turar joy bilan ta'minlandi. Ularning bandligini ta'minlash chora-tadbirlari ham yaratildi. Xususan, endilikda 9 nafar ayol parandachilik bilan shug'ullanadi. 2 nafar ayolga esa issiqxona qurib berildi. Mahalladagi yoshlar guzarida esa 9 nafar ayolning bandligi ta'minlandi. Sayxunobod tumani Guliston mahallasida 2258 nafar ayollarimiz, xotin-qizlarimiz bo'lib, 2020 yil davomida biz ularni 3 toifaga, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga ro'yxatga olindi. Mana shu ro'yxat shakllanganda 9 toifaga bo'linganda noturar joyda turgan ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarimiz ham ro'yxatga shakllangandi. Tuman kesimida biz mana mahallalardan ijtimoiy himoyaga, uy-joyga muhtoj xotin-qizlarimiz ro'yxat shakllanganiga qarab, mana shu o'zimizning Guliston mahallamizdagi turgan bir necha yillardan beri turgan mana shu binomizni qayta ta'mirdan chiqarib, ularni uysiz, joysiz ayollarimizga, oilalarga har bir xonani o'zlariga yashash uchun ijtimoiy bino sifatida ularga sertifikatlar bilan bugungi kunda tantanali ravishda topshirdik. Bu yerda sharoitlarimiz mavjud. Ulardan mana oilalarimiz uchun issiqxonalar, parrandalar olib kelindi. Hovli tomonda ular uchun tandir ayvon, o'choq ayvon, gaz balon, gaz plitalarini qo'yish uchun maxsus joylar, ichkarida xonadon a'zolari uchun har biriga xonalar kesimida sharoitlar qilinib, xonadonlar kelib joylashdi. Bundan tashqari bolalar maydonchasi ham qurib ularga topshirildi. Bugun o'z uyi va o'z vataniga ega bo'lgan Ozoda bobo Murodova bu e'tibordan juda mamnun. Unga ham yangi turar joy binosining kaliti tantanali ravishda topshirildi. 2 nafar farzandim bor. Juda ham shu uyim o'zim uyim bo'lishini xohlardim. Uy joyim yo'q edi. 13 yildan beri ota-onam uyida o'tirardim. Xonalar berdi, tovuqlar berdi. Mana shu uyning kalitini oldim, sertifikat berdi. Men bolalar bilan juda ham xursandman. Uy joyli, o'zim xonam bo'lganidan juda ham xursandman. Sirdaryo viloyatida O'zbekiston Respublikasi prezidentining mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvoriy yo'nalishlari to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida ham keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, farmon ijrosi doirasida O'rikzor mahallasidagi 10 xonadonga inkubator, 10 xonadonga esa kurka tarqatildi. Hamda O'zbekiston mahallasidagi asalarichilik bilan shug'ullanuvchi 10 oilaga 20 qutidan asalari uyalari tarqatildi. Bugungi tadbirda 2 mahalla bo'yicha, ya'ni O'rikzor hamda O'zbekiston mahallalarini fuqarolarini, ya'ni tadbirkorlikka o'rgatish, kambag'allikdan chiqarish doirasida bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Shu borada O'zbekiston mahallasini biz belgilab oldikki, asalarichilikka mo'ljallangan mahalla qilishga, ya'ni u har bitta oilaga ta'minotchi tomonidan 10 yashik asalar yashik yetkazib beriladi. Oila a'zolari u asalarini bevosita mutaxassis tomonidan o'rgatilib, asalarini yetishtirib, ta'minotchi o'zi xarid qilib oladi va u har bitta xonadan u asalarini yetishtirib o'zini daromadini oshiraveradi. O'rikzor mahallasini fuqarolariga, ya'ni kurkachilik rivojlantirish bo'yicha har bitta aholiga 20 yashigi bilan ta'minotchi tomonidan kurka yetkazib berilyapti. 6 oy davomida ta'minotchi tomonidan yemlari ham yetkazib beriladi. Kurkani kilosini 35,000 so'mdan ta'minotchimiz o'zi xarid qilib oladi. Bundan tashqari o'sha ayollar daftarida turgan hamda yoshlar temir daftarda turgan fuqarolarimizga jamg'armamiz tomonidan 20 inkubator berdik. Qaror ijrosi doirasida viloyat va tuman shahar sektorlari rahbarlari ishtirokida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash hamda kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari, shuningdek yoshlar ishlari agentligining vakillari ishtirokida o'quv seminari tashkil etildi. Sirdaryo viloyat prokuraturasining tashabbusi bilan Sayxunobod tumanidagi Guliston mahalla fuqaro yig'indagi Tashlandi xonadagi sobiq xo'jalik binosi tuman hokimligi zaxirasiga olinib, 9 oy davomida homiylar yordamida ta'mirlash ishlari olib borildi. Hamda ushbu xonadon
uydagi 20 ta xonadonlar ayollar daftarida ro'yxatda turuvchi 300 ayollarga tarqatildi. Ularning bandligini ta'minlash maqsadida 9 nafar ayollarga 15 tadan tovuq, 2 nafariga 2 sotiqdan issiqxona hamda 9 nafari mahalladagi yoshlar markaziga ishga joylashtirildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlarini to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida Sayxunobod tumanidagi parrandachilikka ixtisoslashgan O'rikzor mahallasida 10 ta xonadonligi inkubator, 10 ta xonadoniga 20 tadan kurka hamda asalarichilikka ixtisoslashgan O'zbekiston mahallasidagi 10 ta xonadonga 20 tadan asalari qutilari tarqatilishi ta'minlandi. Qaror ijrosi doirasida viloyat va tumanlar sektor rahbarlari ishtirokida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari hamda yoshlar ishlari agentligining mahallalardagi vakillari bilan ularning kelgusidagi faoliyatini samarali tashkil etish borasida o'quv seminari tashkil etildi. Shuningdek, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida sektor rahbarlari ishtirokida 4 gektar maydonga 40 mingdan ortiq mevali va manzarali daraxtlar ekildi. Ma'lumot o'rnida, bugungi kunga qadar 2-chi sektor tomonidan temir daftarga ro'yxatga olingan 3982 ta ehtiyojmand oilalarning 3814tasi yoki 95.8% ro'yxatdan chiqarildi. Ushbu oilalarga jami 4.17 milliard so'mlik moddiy yordamlar ko'rsatildi. Mehnatga layoqatli 4029 nafar ishsizlarning bandligi ta'minlandi. Ayollar daftariga kiritilgan 8211 nafar xotin-qizlarning barchasiga turli xil ko'rinishdagi yordamlar ko'rsatildi. Shuningdek, 3127 nafar ishsiz ayollarning hamda yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi 6847 nafar ishsiz, yoshlardan 6599 nafari yoki 96.4%ning bandligi ta'minlandi. Seminarda o'z tomorqasida 2000 dona pavloniya va 1200 tup uzum ko'chatlari hamda 1000 tupdan ortiq mevali daraxt ko'chatlarini yetishtirayotgan Usmonovlar xonadoni tajribasini ommalashtirishga qaror qilindi. Ko'chat yetishtiramiz. 15 ming ko'chatni sotdik. Shundan 71 million daromad qildik. 30 yildan beri ko'chatchilik bilan shug'ullanamiz. Qaynotam ham ko'chat bilan shug'ullanganlar. Bu bizga ota kasb. Hozir mana agrotimizga pavloniya ko'chatini yetishtiryapmiz. Shuni 2 yil oldin ekkanmiz. 2000 tupdan oshiqroq ko'chatimiz bor. Ko'chatimizni biz tomiridan ekkanmiz. 1 yil oldin ekdik, kesib hozir 2-chi yilga mana shunday tayyor bo'ldi. Bu ko'chat juda ham suvni yaxshi ko'radi. Keyin zax joylarga ham bo'ladi. Bizning iqlim sharoitimizga mos. Endi buni hozir ko'chatni sotishga xaridorlar bor. O'tgan yili biz bundan 1000 tup sotdik. Mana bu yil 2000 dan oshiq ko'chatimiz bor. 2 yoshli bular. 75 million agrotdek ko'chatni olganmiz. Mana ko'cha tomonda ham ko'chatlarimizdan qolgan manzarali daraxtlardan sasna ko'chatini. Ularni sotib oldik. Rizomat ko'chatlarimiz bor. Mana hovlimizda o'sayotibdi rizomat ko'chatlarimiz. Mevalarini o'zimiz hosilini yeyapmiz. Shundan 500 kilo bil hosil oldik. Zamat ko'chatini kaltaklaridan biz ko'chat yetishtiryapmiz. Shuni hozir agrot etigiga ko'mib qo'yganmiz. Sog'urib ketmasligi uchun 2,5 mingtadan oshiq ko'chatimiz bor. Ular 2 yoshli bo'lgan. 1 yoshli ko'chatlarimiz ham bor. Ular da bildan keyinga tayyor bo'ladi. Qalamcha ko'chatlarini qilib qo'yganmiz, qalamchalarini. Ular yer tagiga ko'mib qo'yganmiz. Donasini 5 mingdan sotamiz. Xaridor ko'p. Shuningdek, o'z tomorqasida 4 sotiq maydonda issiqxona tashkil etib, 90 bosta ekinlari va qarag'ay ko'chatlari yetishtirayotgan Boybotayevlar xonadoni ham eng ibratli xonadon deb topildi. Bu xonadon ishi tajribasi ham ommalashtiriladigan bo'ldi. Biz bu tomorqamizga bu archa ko'chatlardan 800 ta archa ko'chat ekib, ulardan yaxshi foydalanib, biz ularni bozorga va aholi uy joylarga tarqatib sotayapmiz. Bu tajribani xo'jayini o'rganib keldi, shu o'zimizga o'rgatdi-da. Tomorqamizda 5 sotik joyimiz bor. Shu 5 sotik joylarga shu archa ko'chatlarini ekib, sotib, uni o'rniga yana boshqa archa ko'chatini tayyorlab o'tkazamiz. Archani urug'idan ekamiz. Parvarishi yaxshi. Uni ichiga o't chiqsa, uni o'tlarini oilaviy yulib tozalab, hammamiz birgalikda qilamiz. Ular 3 yil bo'ldi bu yil. 3 yilda tayyor bo'ladi bu archalar. Bir ikkinchi yili uruqni sepib qo'yganimizga. Xudo xolosa buni olib uni o'rniga yana o'tkazamiz. Salqin joyda ko'proq xohlaydi ekanda. O'tgan yili 20-25 million daromad ko'rdik bir archadan. Bu yilga 30-35 million chamalayapmiz endi. Tomorqaga hovliga ekmoqchimiz. Issiqxonaga bir 6 yildan beri shug'ullanamiz. Uni ichiga seldir, usmaloq,
chesnoklar ekdik. Uni olib, joyini to'g'rilab haydab, uni joyiga xudo xohlasa bodringlar ekamiz. 30-35 million olyapmiz daromad. Daromadi yaxshi. Sayxrobod tumanidagi Guliston suv iste'molchilar uyushmasining 3 gektar maydonida ham 1 million dona mevali va manzarali ko'chat qalamchalari tayyorlanmoqda. Dehqon xo'jaligimda 44 joy mavjud bo'lib, mana bu yilgi yilda hozirgacha 1 million dona qalamcha tayyorladik. Shundan 500 mingtasi terak, 200 mingta tol, 100 ming anor qalamchasi, 100 ming jiyda qalamchasi va boshqa qalamchalar tiqib tayyorlayapmiz. Erta bahorga tayyorlayapmiz. Bu tomonimiz esa bu yilgi qalamchadan tayyorlangan ko'chatlarimiz mavjud. 15 ming dona atrofida erta bahor fermerlarga xudo xohlasa tarqatamiz. Aykildan beri mana yaxshi daromad qilayotgan ko'chatlarni hisobiga to'ylar qildik. Xudoga shukur, yaxshi oilamiz sharoiti yaxshi. Shuning orqasidan xo'jalik, dehqon xo'jaligidan yaxshi daromad qilyapmiz. Suv olib keldik, nasoslar bilan tashkil qilib berdi. Seminar ishtirokchilari ko'chat yetishtirish va qalamchalar tayyorlash agrotexnikasi bilan yaqindan tanishdi. O'zaro tajriba almashinildi. Oldinlari hamma ko'chatlar boshqa viloyatlardan, boshqa joylardan olib kelingan. Hozir qolgan sir o'rmon xo'jaligi o'zimizni iqlimimizga mos keladigan manzarali, mevali ko'chatlarni o'zlari yetishtirib, qalamchalardan qanday yetishtirilishini o'rgatib, aholiga tajriba sifatida ko'rsatib bermoqdamiz. Haqiqatan ham yashil makon umummilliy loyihasi juda keng qamrovli tadbirdir. Hududlarda driver sohalarini rivojlantirish, uzumchilik va meva-sabzavotchilik sohalari taraqqiyotiga ham mustahkam poydevor yaratadi. Masalan, Baxmalsoy mahallasining asosiy yo'llari bo'ylariga uzum ishkomlari yaratildi. Bu esa hududda uzumchilikni rivojlantirishda yana bir muhim qadam hisoblanadi. Bu yo'nalishdagi ishlarni yanada ommalashtirish yuzasidan sektor rahbarlariga topshiriqlar va tavsiyalar berildi. Sayxonobod tuman Baxmalsoy mahallasida, mana Baxmal qishlog'imizda ko'rib turibsizlar, qariyb 2 kilometrga cho'zilgan qoldi. Tokzor uzumzor qilmoqchimiz. Bu tajriba tariqasida qilinayotgan narsa. Xo'p, uzumning 3 xil navini olib kelganmiz. Hozir 3 xil navlari bor. Iqlim sharoitiga o'rgangan holda mana shu tajriba tariqasida aholining tomorqalari yonida mana ko'rib turibsizlar, hammasi o'z egalari bor. Kelajakda o'sha farzandlar bilan o'shani parvarishlab, yetishtirib katta yo'lni yoqasdamiz, chiroyli bir manzara hosil qilish maqsadida mana shuni tashkil qilganmiz. Har bir xonadonga mutaxassislar bor. O'sha mutaxassislar o'sha qachon parvarish qilish, sug'orish, umuman hamma masalada yordam berib turibdi. Tajribani tumanimiz boshqa mahallalarda ham targ'ib etish niyatimiz bor. Yashil makon umummilliy loyihasi bugun mamlakatimizda ulkan harakatga, katta hasharga aylandi. Zero yashillik nafaqat ko'rkamlik va musaffolik, balki to'kinlik va farovonlik asosi, bandlik omilidir.